Mana bugun O'zbekiston Respublikasi Kasbiy ta'lim agentligiga taqdim qilingan konsepsiyani 3-bosqichdamiz, ya'ni 3-viloyatdamiz. Bugun Namangan viloyatida texnikumlarda ishlab chiqarish ta'lim amaliyoti ustalarini payvandlash kasbi bo'yicha sertifikatsiyadan o'tkazmoqdamiz. Bu asosiy maqsadimiz nimadan iborat? Bugungi kunda yurtboshimiz tomonidan qabul qilingan bir qator farmon va qarorlarni ijrosini ta'minlash maqsadida texnikumlardan bitiruvchilari ham xalqaro sertifikatga ega bo'lishi qayd etilgan. Mana shu jarayonni amalga oshirishda biz bugun Namangan viloyatidamiz. Bugun payvandlash kasbi bo'yicha ishlab chiqarish ta'lim ustalari sertifikatsiyadan o'tishmoqda. Bu bilan bir qatorda 3 ta bosqich amalga oshiriladi: amaliy, nazariy va eng oxirida laboratoriya tekshiruvidan o'tkaziladi. Mana shu 3 ta natijadan o'tgandan keyin sinovdan o'tganlar xalqaro ISO 9606 standarti bo'yicha sertifikatga ega bo'lishadi. Bularning ichidan eng ilg'orlarni yig'ib olganimizdan keyin ularni xalqaro trener sifatida tayyorlab, Namangan viloyati bo'yicha butun qolgan ishlab chiqarish ta'lim ustalarini malaka oshirish aynan mana shu Namangan viloyatida tashkillashtiramiz. Avvalambor bugungi kunda eng dolzarb bu pedagoglarning malaka oshirishidir. Bizlarni pedagoglarimiz, ishlab chiqarish ta'lim ustalarimiz mana shu sertifikatni qo'lga kiritgandan keyin ular bemalol texnikumlarda o'quvchilarni tayyorlab va uning natijasida o'quvchilarimiz ham texnikum bitirayotganda bir yo'la O'zbekiston Respublikasi diplomiga ega bo'lishadi va mana shu kurslarni muvaffaqiyatli tamomlagan o'quvchilarimiz xalqaro sertifikatga ega bo'lishadi. Bu bilan o'quvchilarimiz butun dunyo bozorida bemalol ishlay olish huquqini beradi. Men 3 tuman 1-son texnikumi payvandlash yo'nalishi bo'yicha ishlab chiqarish ta'lim ustasi Muxtor Otaxonman. Bugun mana texnikumimizda demak ISO 9606 standarti bo'yicha sertifikat uchun imtihon jarayonlari bo'lib o'tyapti. Bu jarayonda demak Latviyadan tashrif buyurgan mutaxassislar tomonidan texnikumizda hozirda demak payvandlash yo'nalishi bo'yicha imtihon jarayonlari sifatli tashkil etilmoqda. Ishlab chiqarish ta'lim ustalari demak imtihon jarayonlarida bir qator metal plastinalarni demak uch payvandlash yoki tavrni payvandlash kabi qator turdagi jarayonlarni amalga oshirishadi.